Salgina тупик ka kirganimizda yoki muvaffaqiyatsizlikka uchraganimizda odam o'zini o'ldirib yuborgisi keladida, hamma orzularidan voz kechib yuboradida. Ana shu nuqtada hech bo'lmasa onamizni orzulari uchun yashashimiz kerak ekanda. Hammani Telegramida qarindoshlar gruppasi bo'lsa kerak a? Ana shu gruppada onangiz "Bolam manga hajga bilet olib berdi" demaguncha yashashingiz kerak. Eng kamida mahallangizni, onangizni такой baland mashinalarda hamma qo'shnilarni oldi 2-3 martalab aylantirmagunizcha tinimsiz harakat qilishingiz kerak ekanda, chunki ona bunga arziydi. Chaqaloqligingizni eslang, ozgina isitmangiz chiqqanda onangiz nima kasalingiz borligini bilmasdan oyoq yalang sizni qo'liga ko'tarib, "Bolam"